Оригинал мебель компаниясы тәкъдим итәне. Ассаламу алейкум. Оригинал мебель фабрикасының асосчысы Хабибулла ака белән гаплашканымда, улар безнең фабрикамызда tajribali ustalar ishlaydi deb aytgan edilar. Ayni vaqtda biz original mebel fabrikasini o'zidamiz va bu yerda haqiqatan ham tajribali ustalar ishlaydimi yo'qmi ko'zimiz bilan ko'ramiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Xabirlo aka, yaxshimisiz? Rahmat. Xudoga shukr. Aytdingiz-ku, bizda tajribali xodimlar ishlaydi deb. Hammasi tajribali. Keldi ko'rgan, aka. Keling, ko'rasiz, gaplashamiz. Albatta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Original mebelda necha yildan beri ishlaysiz? 8 yildan beri ishlaymiz. 8 yildan beri. Mana shu tosh sohasi, installation. 8 yildan beri tosh installation bo'yicha ishlaymiz. Qoyil, zo'r. Qoyil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, original mebelda necha yildan beri ishlaysiz? 12 yildan beri. Demak, ochilgandan beri shu yerda. Nima ish qilasiz, nima vazifangiz? Razmerlarni nazorat qilaman. Ha, o'lchamlarni to'g'ri noto'g'riligini nazorat qilasiz. Aka, rahmat, yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Okay, yaxshimisiz? Yaxshi, assalomu alaykum. Sizga kimni murojaat qilaman? Bobomurod. Bobomurod aka, necha yildan beri mebel sohasidasiz? 15 yil bo'lib qoldi aka. 15 yil. Katta tajriba ekanda sizda. Qoyil qoldim. Harakat qilyapmiz aka. Yaxshi ishlaysizlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rmaysiz aka, charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Aka, necha yildan beri mebel sohasidasiz? 8 yildan beri. 8 yildan beri. Bu yerda nima vazifani bajarasiz? Arada ishlaysiz. Arada ishlaysiz? Demak, ish sizdan boshlanadi. Qoyil aka. Rahmat. Charchamanglar, bardam bo'ling. Avvalo aka, bular sex boshlig'i bo'lsalar kerak, a? Assalomu alaykum, Ilhom aka. Assalomu alaykum. Yaxshi ishlayapsizmi? Charchab qolmadinglarmi? Aka, mebel sohasida necha yildan beri ishlaysiz? 14 yil. Original mebeldachi? 12 yildan beri original mebellar. Qoyil aka, xudo quvvat bersin, ishlarni rivojlantirsin. Rahmat. Habibulla aka, xodimlarni sodiq qilish bo'yicha menga ham ko'rsatmalaringizni berasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizga xonmang. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lasizmi? Aka, necha yildan beri mebel sohasida ishlaysiz? Xohlasa 10 yilda bo'lib qoldi. 10 yil bo'ldimi? Qoyil. Bu yerda ishlaysiz, a? Original mebellar ancha yildan beri. Qoyilman. Nima ish qilasiz, aka? Katta. Fasad. Fasad, ya'ni mebellar fasad qismini o'zingiz gullarni ochasiz, ishlov berasiz. Qoyil qoldim. Rahmat aka. Yaxshi ishlaysizlar, xudo quvvat bersin. Kraska xonaga chiqamiz. Kraska xonaga chiqib, kraska xonaga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ajon, yaxshimisiz? Yaxshi ishlayapsizmi? Sizga kimni murojaat qilaman? Avaz. Avaz aka, mana shu lak bo'yoq sohasida necha yildan beri ishlaysiz? 17 yil bo'ldi-da. 17 yil. Qoyil. Original mebellachi? 12 yil bo'ldi. Ya'ni ochilgandan beri siz ham shu yerdasiz. Qoyil, qoyil. Demak, original mebelni lak bo'yoq bo'limida mana shunday tajribali usta ishlashlari bu original mebelni eng kuchli tomoni desa ham bo'lar ekan-da, to'g'rimi? Chunki siz qilayotgan ish bu mebelni yuzi desa ham bo'ladi. Aka, mana shunday mas'uliyatli ishda, mana shunday mas'uliyatli bo'limda uzoq yillardan beri ishlab, mijozlarga sifatli, o'ta ko'rkam, chiroyli mebellarni taqdim qilayotganingizdan nihoyat xursand bo'ldim. Sizga kattakon rahmat, ishlaringizga zafarlar tilab qolaman. Rahmat, yaxshi ishlang. Habibulla aka, original mebel fabrikasiga sayohatimiz mobaynida shuni tushundimki, bu fabrika mijozlarni xursand qilish uchun, ularni rozi qilish uchun ishlaydigan fabrika ekan. Mana shu maqsadlarda bardavom bo'lishinglarni Xudodan so'rab qolamiz. Sizga ulkan zafarlar tilaymiz va bu oxirgi sayohatimiz bo'lmaydi deb o'ylayman, chunki bu yerda ko'rib chiqadigan narsalarimiz juda ham ko'p ekan. Sizga taklif uchun kattakon rahmat aka. Yana videolarda ko'rishamiz deb umid qilaman. Rahmat. Yana bir bor assalomu alaykum. Xabirlarga. Okay, mana shu siz ishlab chiqargan oshxona mebellari to mijozga yetib borguncha nimalarni boshidan kechirish haqida aytib bera olasizmi? Ya'ni qaysi jarayonlardan o'tadi?
bizada sotuv bo'lgandan keyin ofisimizda bularni chertyej variantlarini qilamiz. Hamma ko'rinib chiqish kerak bo'lgan narsalarni qilamiz. Keyin sexga yuboramiz. Sexda bu ikkita protsessda davom etadi. Korpus sex, fasad sex. Hozir sizlarga biz korpus sexini ko'rsatib bermoqchiman. Korpus seximizga bu yerga laminat kelib tushadi. Laminat kelib tushgandan keyin bu stanokimiz STM stanok arrasi. Bunda kesiladi. Bunda ikkita odam ishlaydi. Ya'ni fabrikada ish shu yerdan boshlanadi, to'g'ri? Bizda korpus seximizda shu yerdan boshlanadi. Bu ikkita odam ishlaydi. Bu stanok italyanski stanok kesadi, tayyorlab beradi. Bundan chiqqandan keyin bunga kuniga bu zakaz sohada 50 tagacha list kesa oladi. Bu ustani qobiliyatiga qarab 50 tagacha kesa oladi. Sizning ustingiz savol shu o'rinda 50 tagacha kesa oladimi? Kesa oladi. Demak, tajribali usta. Tajribali usta. Bundan keyin buni shuni olingandan keyin yo aradagi yo paddonga qo'yiladi. Qatki kromka bo'lishini belgilagandan keyin bu stanokimizda kromka o'riladi. Bu stanok SCM, bu ham Italiya. Italiyanski kromka kelishi. Bu ikkili kromkaga o'tganmiz, 2 mm qalin. Mijozlarni xohishidan kelib chiqib, hozir 0.4 1 mm umuman ishlatmayapmiz. Ikkiliga o'tganmiz. Ya'ni qalin, to'g'rimi? Qalin. Bu sifatli deganimi? Sifatli bola ko'chmaydi. Endi qaysidir ranglarda ikkili bo'lmasligi mumkin, 1 o'tiladi unda. Ha, mustasno o'ladi. 0.4 umuman ishlatmaymiz. Mashinani kromka ishlatmaymiz. Uzr, gapingiz bo'ldi. Mashinani haqida, ya'ni shu uskuna haqida savol bermoqchi edim. Italiya texnologiyasi deysiz-ku? Bilamiz, Italiya texnologiyasi qimmat turadi. Bu stanok necha pul turadi? Stanok yangisi 60 ming turadi. 60 ming? 3 yil bo'ldi olganimizdagi bu stanokka. 60 ming deyarli 700-800 million so'm. Qoyil. Sifati ham shunga yarasha. Endi bu ham qarab turish kerak bo'ladi. Har oy ustasi kelib ko'rib ketadi. Haligi injiq stanok deysiz, unaqa emasmi? Ya bo'ladi, bo'ladi. Unaqa ham bo'ladi. Sifatiga yarashadi. Sifatli mahsulot ishlab chiqarib beradigan uskuna injiq bo'ladi. Qarab turish kerak, o'sha yetilgandagi mana ventilyatsiyalar alohida qilingan. Hammasi qarab turiladi, har oy kelib tekshirib ketadi. Tushunarli. Demak, davom etamiz. Keyingi bosqich nimadan iborat? Keyingisi bu yerda kromkadan keyin teshish. Bu vertikalni, gorizontalni stanoklarimizda teshiladi. Buni Xudo xolisa keyingi yilga kompyuterlashgandan mo'ljallaganimiz olishi avtomatdan. Avtomat. Unda ungacha mana shunda bemalol ishlatiladi. Zakaz sohi bo'lgani uchun bizga konveyer emas, eng qulayi bizga tez bo'ladigani shu. Demak, bu ham o'sha sifatni beradi, to'g'rimi? Xuddi o'sha sifat. Shunaqa, endi bu yerdagi ustamizga ham 12 yildan beri shu yerdalar. Faqat ular teshadilar. Mabodo kasal bo'lib qolsalar boshqa odam kelib qilib beradi. Kelib emas, o'zimiz ham bolalar qiladi. Demak, sifatda farq qilmaydi, bu ham bu ham bo'ldi. Eng asosiysi shuda. O'zi uskunalarni qimmatini sotib olishimizdan maqsadim birinchidan ish jarayonini tezlashtirish bo'lsa, ikkinchisi sifatni oshirish, to'g'rimi? Bo'ldi. Tushunarli. Stanokimizda eksentrik, aluminiya bakalarni qotirayotganda ishlatiladigan stanok. Masalan, joylik kuxnalar yon bakalariga ishlatiladi. Ishlatiladi. Bundan chiqqandan keyin emas, teshish abdeldan chiqqandan keyin upakovka abdelga keladi. Bu razmer har bittasini bitta-bitta tekshirib, upakovka qilinadi. Korpus qismi. Korpus qismi upakovka qilinadi. Bu seximiz, korpus seximiz ishini vazifasini bajarib bo'lgan hisoblanadi va skladga chiqariladi. Ya'ni skladga borib qo'yiladi, to fasad qismi tayyor bo'lguncha. Bunga hozirgi kunda kesish, kromka urish, hamma protsessimizga bolaligi 3 kun sirot qo'yilgan. 3 kun. 3 kun. Lekin harakat qilsa, bir kunda 20 tagacha listli narsani kesadi, kromka uradi, teshadi, upakovka qilishga 20 tagacha listgacha mo'ljallangan bir kunda bajarsa. Bir kunda. Demak, bir savol beraman-da shu yerda. Xodimlaringiz muddatdan avval bitirsa, bonus berasizmi? Bizda hammasi avtomatizatsiya qilingan, zakaz keldi, hammasi botlarda boshqariladi. Muddatdan vaqtli bajarganiga 3000 so'mdan bonus oladi soatiga. Har bitta komanda. Muddatdan kechikadigan bo'lsa 1000 so'mdan jarima qo'yiladi. Buni hech kim hisoblamaydi, kompyuterlashtirilgan tizim hammasini hisoblaydi. Bitta savol berish edi. Nima uchun muddatdan oldin bajarganga 3000 so'm bonus, lekin kechiktirganga 1000 so'm jarima? Endi srok ham ko'ryapsiz, 72 soat berilyapti, 3 sutka berilyapti.
Endi boshqa anaqasi yo'q. Pulni tezroq harakat qilsin, o'tib ketmasin srokdan. Ya'ni rag'batlantirish, ya'ni xodimlarni rag'batlantirib ishlash pozitsiyasidasiz, to'g'rimi? Hoy. Hurmat qilaman bunaqa pozitsiyadagi ishlab chiqaruvchilarni. Aka, bu sexda, ya'ni korpus sexida ish tugagandan keyin ish qayta davom etadi. Zakaz kelishi bilan birga bizda korpus sexga ajraladi va fasad sexga ikkalovi baravar boshlanadi. Fasad seximizga kelganda laminat bunga ham bir tomonlama, ikki tomonlama emas, kiratimizda material kelgandan keyin shu yerda o'zida kesiladi. Bunga ham alohida parallelni ish davom etadi. Bu kesiladi. Kesil tayyorlangandan keyin shiponlarni to'qiladi va fasad seximizda shipon bosish, rollerdan ochish va qolgan protseslarni shu sexda bajariladi. Demak, o'sha tepasiga borsak bo'ladimi shu sexni? Bo'ladi. Bo'ldi, o'sha yerda davom ettiramiz. Demak, Hazrullo aka, fasad tayyorlaydigan bo'limga keldik, to'g'rimi? Bu uskuna qanaqa uskuna va bu yerda nima ishlab bajariladi, shuni aytib o'ting. Zakaz kelgandan keyin agar shiponli bo'ladigan bo'lsa, bu presimiz bo'ladi. Bu 130 gradusda qiziydi. 130 gradusda. Va 200 davleniyada shipon bosiladi. Qiziganda bosgandan keyin bu ko'chmaydi. Uncha ko'chmaydi. Bu turlari bor faqat fasad turlari. Qaysidir fasadlarimiz bundan o'tadi, qaysidirlari faqat kraskani o'zida o'tadi. Agar shiponli bo'lsa bundan o'tadi. Bundan o'tgandan keyingi protsess buni chetini tekislanadi. Tekislagandan keyin rover stanokimizga o'tadi. Rover stanokimizdan ham ko'rsatamiz. Xo'p, undan oldin bir savol berib o'tsam. Mana fasadlar nima sabablardan ko'chishi mumkin? Bu kliyeni ham, kliyga ham bog'liq, gradusga ham bog'liq. Gradus ham bo'lishi mumkin. Va bizda kliyeni umuman o'zgartirmaymiz, faqat kliybrik nemetski kliy ishlatamiz. O'zbekistonda variantlari ham chiqdi, boshqalar chiqdi, faqat nemetski. Chunki sinovdan o'tgan uchun. Sinovdan. Azaldan shu kliyeni ishlatasiz va shipon o'zi nima? Shipon tabiiy taxtani mikronda 3 mm, 2 mm 0.5 qilib kesib olingan bo'ladi. Fasadli uchun shu 0.5 ni ishlatiladi. Bu ya'ni yog'ochni o'rnini tekis qilib sariyoqdek kesib olgan bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Yog'och o'rnini bosadim. O'sha fakturani o'sha chiroyi beradi, to'g'rimi? Turiga qarab, yog'och rangiga qarab, yog'och turiga qarab turib ishlatamiz. Tushunarli, tushunarli. Shipon haqida ham qisqacha ma'lumotga ega bo'ldim. Bo'lmasa, roverlarni ko'rsak bo'ladi, to'g'rimi? Bizga roverlarni ko'rsating. Demak, bu rover bo'limi, to'g'rimi? Stanovni ham zo'riyu, aka. Shu Xitoyiki bo'lsa ham ancha vazifa bajaradi. Xitoyga bilaman, buni zo'r stanov. Yaxshi firma. Demak, bu yerda nima jarayonlar kechadi? Bu fasadimizni shipondan chiqqandan keyin, presdan chiqqandan keyin chetini tarsovka qilinadi. Ular bu yerga olib kelib, tayyor razmerga qo'yilganda gul ochadi. Gul ochgandan keyingi etapimizda bizda chetini yana tekshirib olinadi, petlalari ochiladi va shukurka xonaga o'tkaziladi. Bu yerga yana qilinishi kerak bo'lgan tojlari, nalishniklari hammasi shu fasad seximizda tayyorlab qo'yilgan bo'ladi. Ularning etapi shu vazifada tugaydi. Bitta bo'lim, bunda ham hozir 8tacha odam ishlaydi. Bo'pti ham 8 odam, yomon emas. Xo'p, bu yerga vazifasini bajarish uchun necha soat vaqt bergansiz? Bizaniki avtomatizatsiya kelyapti. Avtomatizatsiya kelgandan keyin, ikkiga bo'lingandan keyin korpus sexga 72 soat bergan bo'lsak, fasad sexga 84 soat beramiz. Chunki buni ko'proq vaqt ketadi. Demak, ozgina qiyinroq jarayon, ko'proq vaqt oladigan. Bunga 84 soatda xuddi o'sha oldingidagi bonus jarayon tizimimizda kompyuter amalga oshiradi. Bu narsani va shuni Endi fasad sexiga ko'p vaqt bermasa ham bo'lmaydi, chunki mebelni birinchi insonning ko'ziga birinchi tushadigan joy bu uni fasad qismi, to'g'rimi? To'g'ri. Yaxshi ishlarni vaqtlarni zo'r taqsimlagan ekansiz, ya'ni aql bilan davom etamiz, bo'lmasa shukurka sexiga o'tamiz. Demak, bu shukurka bo'limi bu yerda qanaqa jarayonlar davom etadi? Fasaddan chiqqandan keyin bu yerda shukurkaga keladi. Fasad kelgandan keyin birinchi nolovka grunt shukurka qilinadi. Keyin gruntovka sepiladi. Yana bir marta shukurka qilinadi. Keyin yana gruntovka sepiladi. Ikki marta umumiy gruntovka sepiladi va yedirib yuboriladi. Bu fasaddagi
hamma qirilishida bo'lishi mumkin. Keyin kraska sertifikatimizda chiroyli chiqish uchun qilinadigan narsa. Sayqallanib, keyin tayyorlangandan keyin bularga ham vaqt berilgan. Shu vaqtni bajargandan keyin buni kraskachilarga beriladi. Bunda ham hozir 7 ta 8 ta odam ishlaydi. Juda ham yaxshi. Keyingi bosqich nima deydi? Bunga o'zi 72 soat beriladi. 72 soatni bajargandan keyin kraska sexiga o'tkaziladi. Xuddi shu, bu ham alohida bo'lim, bu ham alohida bo'lim. O'tgandan keyin o'tdi 72 soat unga ham beriladi. Xuddi shunaqa fasad. Uni ham alohida bo'limimizga chiqib ko'rsatamiz. Demak, bu yerda kraska sepiladi va lak sepiladi, to'g'rimi? Lak bo'yoq bo'limi. Shunaqa bu boy kraska bo'limimizga 72 soat vaqt beramiz. Shukurkadan chiqqandan keyin o'zini ranglarni keltirib, oxirida sepgandan keyin quritiladi yana bir kun, keyin lak sepiladi. Yana lak sepilgandan keyin yana bir sutka quritiladi. Suvxonada quritilgandan keyin olib ketishga mumkin bo'ladi. O'tirganimizni tekshirgandan keyin chiqarib yuboriladi. Agar sir bo'lmasa, qanaqa lak bo'yoq brendlardan foydalanasiz? Gruntovkaga keyin ishlatamiz. Kraskaga hammasi betek. Betek bu oq fasadli, svetli rangdagi akrillarni ishlatamiz. Nisbatan hamma ham bu narsani ishlatmaydi. Qimmat turadi. U rangi o'zgarmasligi va usta qattiq bo'lib chiqishligi ishlatiladi. Bu hamma ham ishlatolmaydi deganingiz, ishlatish murakkab, to'g'rimi? Qimmatli chiqib ketadi. Qimmatli chiqib ketadi, lekin biz 4 yil bo'ldi shu lakda ishlatamiz. Sifati ham shunga yarasha shunaqa. Rahmat kattadan. Demak, bu yerdan keyin qadoqlanadi mebel va shu bilan barcha jarayon tugaydi. Shundan pokovka shopdan chiqib ketgandan keyin skeletga olib borib tushiriladi. Skeletni bitta ko'rsatamiz. Va mijozlarimizdan joyi tayyor bo'lguncha kutiladi. Ha, demak, mijoz ba'zi paytlarda mijozning uyi tayyor bo'lmaydi, to'g'rimi? Shungacha tayyor qilib saqlaysiz. Saqlab turish biz endi bu yerga jo'natib olishimiz ham mumkin, lekin mijozlarning uyida ustu ishlayotgani uchun biz necha marta bu narsaga duch kelganmiz. Biz ham mebel ayamasdan olib upakovkaga deb boradi-da, upakovkaga borgan uchun har xil joyga qo'yishadi. Ya'ni biz oxirida boshqatdan qilishga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun tinchgina o'zimiz fabrikada bu ham qaysidir ma'noda sifatli mahsulot yetib borishini ta'minlaydi, to'g'rimi? Mijozga tushunarli. Endi o'sha omborxonani ko'rsak bo'ladi, to'g'rimi? Bularga men buni ko'rib qoldim, yog'och. Xo'p, bunaqa gullarni ko'pchilik yog'ochdan qilmaydi. Smala bor, ya'ni qatron. Shuni ishlatadi. Nima uchun sababdan siz bunaqa tabiiy narsa ishlatasiz? Bu tabiiy baribir yaxshi narsa chiqadi. Men smala qilgan bilan bu yerdagi uzorlarni keltirib bera olmaydi. Keyin cho'tir-cho'tir bo'lib bilinib qoladi. Bu eshik zakazimizga eshiklar, eshik ham bajaramiz, shunga ishlatiladi. Eshiklarga ishlatiladi. Bu hammasi o'shanga kelgan. Bu sifatni ideal chiqaz beradi. Smalada bunaqa narsani chiqarish qiyin. Men ham shu narsani yaxshi tushunaman. Shu sababdan bizning fabrikamizda yog'ochlarga o'tyapmiz. Bir xil fikrlarimizda, ya'ni yog'och narsa baribir yaxshi chiqadi, yog'och bo'lsa. Demak, bu yer omborxona. To'g'ri, bu omborxona. Butunimizda tayyor zakazlarni shu yerda saqlaymiz. Shu yerdan dastavkiga chiqazamiz. Yoki qaysidir momentlarda to'xtatishga majbur bo'lamiz. Mijozlarimizdan joy tayyor bo'lmaganda. Qaysidir holatda kraskadan oldin to'xtatamiz, qaysidir holatda kraskadan keyin to'xtatamiz. Va korpus seximizni ham shpon sex bu yoqdan 10 kunda tayyor bo'ladigan bo'lsa, korpus seximiz 3 kunda tayyor bo'lgandan keyin shu joyda saqlanadi. Tushunarli. Demak, oxirgi jarayon shu yerda, shu yoqdan mijozimiz uyiga. Uyiga boradi, pokovkada borgandan keyin endi yoqda o'tda xuddi shunaqa tajribali bizda ustalarimiz bo'lganda, o'tda ham xuddi shunaqa yig'uvchilar. Yig'uvchilarimiz pokovkani joyida yig'ishadi. Bu yanada qirilmasdan olib borishli narsalarni oldini olish uchun joyida yig'amiz. Bu ko'p vaqt qilinmaydi. U protsessimizga ham bizga 3 sutka vaqt beramiz. 3 sutka vaqt beriladi. 3 sutkaning ichida topshirish kerak bo'ladi. Keyin yana 2 sutkada tosh seximizda tosh yasaladi. Jami 5 sutkada ustunovkaga vaqt ajratiladi. 5 sutkada mebel mijoz xonadonida tayyor holatga keladi. 5 sutkada biz soatga ishlaymiz. 24 soatda, 120 soat. Tushunarli.
Menga tushunarli bo'ldi. O'ylaymanki, hamma bu videoni ko'rgan hamma original mebel, oshxona mebellari qanday mijozlarga yetib boradi va mijozlarga yetib borguncha qanday holatlarni o'z boshidan o'tkazish haqida ma'lumot olishadi. Assalomu alaykum azizlar, Original Mebel fabrikasiga sayohatimiz davomida menda bir savol tug'ilib qoldi. Shu sababli Habibullohga sizga rejadan tashqari bir savol bermoqchiman. Fabrikangizni aylanib, men bu uskunani ko'rib qoldim. SCM Italiya texnologiyasi asosida Italiyada ishlab chiqarilgan uskuna. Necha yildan beri buni ishlatasiz? Oldinlar biz uslugida ishlardik, xuddi shunaqa sifat bo'lardi. Hozir buni ishlatayotganimiz 3 yil bo'ldi. Ha, demak, 3 yildan beri o'zingizga sotib olib ishlatasiz. Avval ham shu sinovda qildirardik. Faqat hozir tezlashib ketdi. Kesamiz, krom ko'ramiz, chiqaramiz. Buni asosiy vazifasi krom ko'rish. Ha, krom ko'rish. Azizlar, SCM brendi bu Italiya brendi. Italiyada ishlab chiqariladi. Italiyadagi mashhur mebel fabrikalari ham mana shu uskunadan foydalanadi. Bu uskuna haqida qisqagina ma'lumot bersak, bu uskuna kesilgan laminat, MDF'larni chetiga va bunaqa kromka qilib beradi. Demak, original mebel fabrikasi 3 yildan buyon avvalgidan ham yaxshiroq mebellarni mijozlarga taqdim qilyapti. To'g'rimi? Bu juda ham xursand qiladigan holat, chunki mana bu stanok har kimda ham yo'q. Har bir fabrikada ham buni uchratmaysiz. Yana bir bor ishonch hosil qildim. Original mebel sifatli oshxona mebellarini ishlab chiqaradi.